Hammaga salom bolalar, sizlar bilan Haskir bolalar. Bugun videoda biza maza qilib Minecraft o'ynaymiz. Короче, так bolalar, bugun biza. What the hell, nima o'tiribdi? Ha, golem заказ qilyapman internetdan. Bolalar, golem заказ qilib qo'ydim. Nima, qaysidir bola sindiribdi o'sha. Sindirgan bo'lsa ham sindiribdi. Mana golem, bola, golemni u bu yerdan olib chiqib, buncha o'g'il golem. Mana shunaqa chiqib qo'yamiz, buni sindirib tashlaymiz bolalar, kerak emas bu. Bu bundoq qattiq o'xshaydi bu. Bola, golemni ham anaqa oldik. Bor golem borib sabzi olib keldi bolalar. Ko'rasizlar, golemlar ishlatyapti. Golem ishlatyapmiz, borib ishini ko'rib kelaymi? Ishini ko'rib kelay. Ishini ko'rib kelay. Ha, golem ishlasam, ishlasam. Golem ikkisidan bilmay shekilli. Oy. Bor, endi tosh olib kelma. Tosh olib kelma. Tosh olib kel endi. O, rahmat. Tosh olib kel. Bor, sabzini araylar, men ishini tekshirib kelayman. Qani ishdan tekshiraman. Ishi yaxshi bolalar. Shuni bordi bolalar. 1000 stak unga almashdim. Izmurudga golem oldim. Robot ishlayotgan robot oldim. Va ana chiqyapti. Tiqilib qoldi. Va tosh, ko'mir qani? Ko'mirni ber. O, rahmat. Bor endi damingda urur. Bola, golemni ham qayerdan заказ qilganimni aytayam. Jodugardan заказ qildim. Voy, nima shovqin ey bolalar, nima shovqin, uxlolmayapti endi aslida. Bir nima qishloqqa o'tib kelmasam bo'lmaydi bola, qishloqqa o'tib kelaychi bir. Yo, what the bola, bu yerda kim qildi? Yo, bolalar, bu yerda kim qildi? Yo, bolalar, voy, qishloqni yo'q qilib. Kim qildi bolalar? Golem ham yo'q. Demak, golemni menga zaharlab berishgan ekan. U hamma yo'qni yo'q qilib bolalar. Hammaga xayr, sizlar bilan Haskir bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha.